Assalomu alaykum. Kuningiz yaxshi o'tdimi? Charchamadingizmi? Bugungi kun sizga qanday sinovlarni tayyorlab qo'ygan ekan? Taqdir. Bu nima o'zi? Paolo Coelho asarida shunday yozilgan. O'z taqdiri nima o'zi bu? Bu hayotimizning eng oliy mohiyati, umr guzaronligimiz uchun Tangrimiz tayyorlab qo'ygan yo'l. Eng buyuk orzulari istiqboliga erishdi. Mana shu yo'ldan borishga jur'at topish hammaga ham nasib qilavermaydi. Sizchi? Siz taqdiringiz yo'lidan borishga jur'at topdingizmi? Taqdiringizdan xursandmisiz? Bugungi suhbatdoshimiz kutubxonachi, 3 farzandning onasi, hozircha 4 nabiraning buvijonisi Zamira Oripova. Zamira opa, xush kelibsiz. Qachon, qayerda, qanday oilada tug'ilishimiz o'zimizga bog'liq emas. Lekin taqdirning keyingi yo'llari o'zimizga bog'liq jihatlari ham bormi? Avvalambor inson taqdirini Alloh yaratadi deyishadi. Endi qaysidir jihatlardan odam o'ziga ham bog'liq albatta, chunki Alloh har doim masalan menimcha o'ylaymanki, Alloh taqdirni yaratayotganda yomon odam bo'lsin deb yaratmaydi. U narsa odam masalan o'g'ri bo'lib ketishi yoki boshqasini Allohdan ko'rish bu noto'g'ri. O'zingizni to'g'ri yo'lga solib, to'g'ri yo'nalishlar qilib, o'zingizni hayot yo'lingizga to'g'ri, nima deydi, xatolardan xulosalar chiqarib. Demak, hayot yo'li insonning o'ziga bog'liq. Albatta, bu odam o'zini qo'liga, o'zini qo'lida deb o'ylayman. Inson taqdirida ikki narsa muhim: oila va kasb tanlash. Sizda qanday bo'lgan? Va mana shu hayot yo'lida har doim ham jur'atli bo'lganmisiz? Jur'at ham kerakmi? Men birinchi o'qituvchilik kasbini tanlaganman. O'qishga birinchi yili kiraolmay yig'lab, boshqa bo'lib, meni kutubxonaga ishga joylashtirishgan paytda, keyingi yilida bilasizmi? Men qanaqadir shu kutubxonachilik anaqasiga bir jur'at, masalan, men to'g'ri yoshligimdan o'qituvchi bo'laman degan bir inson bo'lib, keyin birdaniga o'zimda shu jur'at paydo bo'lganki, men yo'q, men kutubxonachilik kasbini. Qancha odam meni masalan yo'ldan anaqa qilib kelib kutubxonachi o'qish shartmi shu sohada deb. Yo'q, men baribir boraman deb shu o'zimda kuch topib, jur'at topib shu hech kim bormagan to'g'risi orqamdan o'zim borib shu kutubxonachilik sohasiga o'qishga kirib, hammasini masalan qilganimdan keyin ota-onamga bildirganimdachi, bilasizmi, ota-onam kutmagan anaqa bo'lganda, qanday qilding shuni? Qanday qilib masalan bizga qarshi bo'lishga qanday jur'at qilding deb azgina xafa bo'lishgan. Faqat o'sha vaqt o'tkazib, o'sha kutubxonadan tayyorlanib, anaqa qilasan deb biz seni ishga kirgizgan edik. Qanday qilib bu sohaga o'tib qolding, qilib ozgina xafachigarchiliklar bo'lgan, lekin men shunga shu ota-onamga ozgina qarshilik qilib o'zimda jur'at topib, shu kasbni tanlaganman. Keyinchalikka borib, to'g'risi ota-onam ham bu kasbni tanlaganimdan rosa xursand bo'lishgan. Balki ota-onangiz kutubxonachi kasbini unchalar sharafliligini his qilishmagandir. Biz bilmagan qanday sirri bor kutubxonachini. Kutubxonaga o'zi shunday kirganingiz o'zidachi, atrofingiz, men o'zim shunaqa his qilaman. Xuddi bir allomalar, kitobning ichidagi butun qahramonlar, shunaqa katta-katta yozuvchilar, shoirlar, ishlagan qala, meni xuddi qurshab olganga o'xshaydi. Men ostidan ichidan shunday kirayotganimdachi, o'zim beixtiyor salom berib olamanda, to'g'risi ostona har kuni kirganimda. Buyuklar orasida yashayman. Buyuklar orasida his qilaman o'zimni. Keyin, bilasizmi, bu juda katta xazinada, qanaqadir har bitta qanaqadirchi ko'z, nima deydi? Sizni xazinalarni o'rtasida o'zingizni bir boshqacha viqorli bir endi unichi tushuntirib berish qiyin. Tushuntirib berish juda ham kutubxonachi bo'lish uchun o'qish shart ekanmi? Albatta. Uni ko'pchilik shunaqa deb o'ylashadi, yo'q, kutubxonachilik nima kirasan kitobingga? Yo'q. Yo'q, unaqa narsa emas. Uni odam yuridan his qilish kerak bu sohani. Kutubxonachi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart. Albatta. Oilaviy hayotingiz qanday bo'ldi? Oilaviy hayotim, endi kasbimni o'zim tanladimmi? Endi oilaviy hayotda ota-onamga aytdim, mayli, kimga bersanglar naroziman dedim. Turmush o'rtog'im sovchi qo'yganlarida ota-onam rayiga qarshi bormadim. O'zingiz qarshi bo'lganmisiz? O'zim qarshi bo'ldim boshida albatta, ozgina ishlatmaydi ko'pchilik turmush o'rtog'i deyishdi, boshqa deyishdi. Keyin men aytdim, men ertaga dedim, kasbimdan, yaxshi ko'rgan kasbimdan ayrilib qolsamchi,
undan ko'ra men o'zim tanimayman deb ularni. Tanimayman, bilmayman, notanish inson. Sal kibrliroq ko'ringanlar ko'zimga. Boshida. Ha, keyin yoshlari ham mendan ko'ra ozgina kattaroq edilar. Onamga qanaqa bo'larkin san bolam. Ota-ona ko'rguvchi, bilguvchi. Biz seni yomon anaqa qilmaymiz. Sen bana o'zim yoshligimda she'rlar yozib yurardim. Shuning uchun bu inson jurnalist ekan. Masalan, seni mani juda nozik joylarimni o'xshashganda, kelinglar dunyo qarashinglar bir xil, hayotda juda ham qiynalmay yashaysizlar deb mana keyin anaqa qilib ko'ndirishganda. Endi Zamira opa, agar oila qursangiz, ishlatmay qo'yadi, o'qitmay qo'yadi degan qo'rquv sizda bo'lgan. Inson uchun, ayol uchun faqat oila masakandek hayotda. Inson o'zi istagan kasbida ham ishlashi muhimmi hayot davomida? Uni ayol kishining o'ziga bog'liq. Masalan, albatta ayol kishi ishlashi mumkin. Uni shunday qilib ishlash kerakki, oilaga xalaqit qilmasin, farzandlar tarbiyasiga xalaqit qilmasin, turmush o'rtog'ingizdan gap eshitmasdan, o'zini hamma narsaga chaqqonlik bilan shunday qilganmanki, meni kasbimdan turmush o'rtog'im masalan, yo'q, sen eplolmayapsan bolalaringni, oilangni, vaqtincha ishlamay tur degan narsani aytishlariga yo'l bermaganman shekilli, bu gapni men hech qachon eshitmadim. Men shu paytgacha mana ishlab kelyapman. Uy-joy yetarli, moddiy jihatdan kamchilik yo'q ayollar ham ba'zan uyda o'tirib hayotdan ko'p ham quvonmaydilar. Endichi mana bilasizmi, uyda o'tirgan ayolni masalan balki yaxshidir, lekin u bir xil. Har xillik kerak ayolga ham. Albatta, mana shu narsa bo'lsagina ayol ham sal qiziqarliroq bo'ladi, chunki turmush o'rtog'ingiz siz bilan ham suhbat bo'lgan paytda siz ham o'sha insonga masalan moslashib, baravariga gaplashib, shu kishi bilan masalan dunyo qarashlaringiz agar bir-biriga teng kelgandagina siz ular uchun qiziq bo'lasiz. Taqdiringizdan xursandmisiz? Taqdirimdan juda ham xursandman. Mana shu taqdirni qizingizga, nabiralaringizga ham ravo ko'ra olasizmi? Albatta, menga Alloh taolo bir-biridan shirin ikkita qiz berdi. O'g'lim bor, Xudoga shukr, o'g'limga endi hozir sovchilikda yuribman. Ikkita qizim bir-biridan yaxshi oilalarga kelin bo'lishdi. Xudoga ming qatla shukr, qudalarim bir-biridan yaxshi. Men to'g'risi shirin-shirin nevaralarimni, nabiralarimni ko'rganimda to'g'risi to'g'ri tarbiyalagan ekanmiz shularni ham, mana harakat qilgan ekanmiz. Farzandlaringiz o'qimishlimi? O'qidi. Oliy ma'lumotli qildik, harakat qildik bolalarni o'qitishga. Avvalambor kitobga mehr uyg'otdik, ishga soldik. Avvalgi yil mukofot ham olibsiz. Mo'tabar ayol ko'krak nishoni bilan taqdirlashdi. Kutilmagan bo'ldi. Shunaqa xursand bo'lib, yana ham mendan rozi bo'lib ketdim-da bu kasbni tanlaganimga. Mendan bir rozi bo'ldim. Agar dedim, hayotim yana qaytib kelsa dedim, men yana kutubxonachilikni tanlardim, yana mana shu turmush o'rtog'imni qaytadan turmushga chiqardim dedim. Rahmat Zamira opa. Kelgusida Alloh qancha umr bersa, mana shunday taqdirdan xursand bo'lib yashang. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat sizga ham. Nima uchun hammaning ham orzulari ro'yobga chiqavermaydi? Agar sen nimanidir juda-juda istasang, butun koinot senga yordam beradi deyiladi Alkimyogar asarida. Qachon, qayerda, qanday oilada tug'ilishimiz yaratgandan, ammo qay yo'ldan borishimiz o'zimizga bog'liq. Ertangi kunni shundan boshlarsiz. Unutmang, siz keraklisiz. Tuningiz osuda va xayrli o'tsin.